Eng arzoni vodiy, arzon narxda Gentra avtomashinamiz keldi. Uchinchi pozitsiya, avtomat, без люк pozitsiyasi, tiniq va ideal holat ekan. Ko'rish mumkin, to'rtta balonlar ham zo'r holatda turibdi. Zaytun yumshoq balonlarga qo'yib qo'yishgan ekan. Salon qismlari ham аккуратный. 2023-yil, 89 ming пробег da, ABS, konditsioner, hamma narsasi bor. Bitta люк i yo'g'idan, родной чехол lari, сиденье подогрев lar, 906 jigar pul, to'rtinchi поколение temir gazlargacha, пробег 80, video registrator, patologika, salon qismlar zo'r holatda, urinib ham ketmagan. Pultlari ham bir tekisda, chiroyli holatda turibdi. Motor ходовой larda umuman ishlar yo'q, краска lari ham top toza, hech qayerda nuqson joyini ko'rmadim. Буфер da kichkina chizilgan shunaqa joyi bor ekan. Kapoti uchun shu joyini kosmetikaga to'ldirilgan ekan, mana bilinib ham turibdi. Mana shu joydan shu joyigacha kosmetika. Qolgan joylar top toza. Bu mashinamiz gen доверие qolgan hujjat bo'ladi. Eng arzon o'tganimizda 10 700 dollarga beraveramiz.